Hammaga assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan ko'pchilikda aktual mavzu bo'ladigan litsenziya muammosi. Ekraningizda ko'rib turgan mana shunday holatlar AutoCAD, Revit, 3ds Max va qolgan dasturlarda dastur ichiga kirganimizda mana shunday oynalar kelib chiqmoqda. Xo'p, buni albatta yechimi bor. Buning uchun ikki yo'l etap-etap ketishimiz kerak. Xo'p, birinchi o'rinda biz kompyuterimizni mana bu yerni bosadigan bo'lsak, bizlarda bilasizlar, ko'pchilikda antivirus dasturlari o'rnatilgan bo'ladi. Xo'p, bulardan mashhurlari 3tasini sanab o'tmoqchiman. Avest Free antivirusi, Norton 360 va ESET-Note 32 antiviruslari. Xo'p, yana boshqa antivirus dasturlarimiz ham bor. Bular mana bu yerda bosadigan bo'lsak kelib ko'rinadi. Agar shu dasturlar siz bo'ladigan bo'lsa, siz buni o'chirib tashlashingiz kerak. Bu sizga zarar tegadi. Buni pusk va настройкаga o'tib, предложение bo'limidan mana shu yerdan o'sha ESET Note 32 antivirusi bo'ladigan bo'lsa, shu tanlab turgan holatida udalit qilib tashlaysizlar. Va uni o'chirgandan so'ng bizda tizimimiz Windows 10 ning xavfsizligiga o'tadi. Xo'p, buning Windows 10 mana shu amalni bajargandan so'ng biz shu pusk bo'limiga o'tib, o'sha antivirus dasturlarini o'chirgandan so'ng обновление безопасностьga o'tamiz. Безопасность Windows, защита от virus, управление настройка. Xo'p, pastroqga tushadigan bo'lsak, исключение, добавление, да. Xo'p, bu bo'limda nima qilamiz? Добавить исключенni bosamizda, papkani tanlaymizda va C-diskni tanlab qo'yamiz. Xo'p, sababi endi kompyuterimiz o'chib yonadigan bo'lsa, bizni C-diskni skaner qilma deb aytmoqdamiz kompyuterimizda. Xo'p, mana shu amallarni bajaradigan bo'lsalaringiz, bizda litsenziya muammosi kelib chiqmaydi.